Assalomu alaykum, azizlar. Bugun Sangardakda yana ommaviy qidiruv ishi boshlandi. Agar kimdir ko'zi tushgan bo'lsa, Sardor akani intervyu bergan to'liq videosi chiqdi. Video davomida ko'rishlaringiz mumkin. Bolamga tegishli birorta bir belgi chiqmagan suvda. Boshidan oxirigacha bolam o'g'irlab ketildi deb chiqqan. 100% bola ko'rdim deb aytmagan, odam ko'rdim deb aytmagan. Kiyimini rangini noto'g'ri aytyapti. O'sha kunlari 21 apreldan 26 aprel kechki soat 10 ta kam 10 gacha bo'lgan kamera запись lari yo'q. Menga hech narsani 3 oygacha birorta qidiruvdan menga ochiqlamagan hech narsani. Sarisoy tumanida o'zida ikkita bola yo'qolyapti. Qachongacha yosh bolalar yo'qoladi? Qachongacha topolmagan, izini topolmagan narsamizni bedarak deb дело sini chekkaga surib qo'yamiz? Ochiqlanmayapti hech narsa menga. Hanuzgacha sir bo'lib qolyapti. Otalik hissi bor, ana shu narsada tuyg'ular bor. Shu narsalar bilan men bolam tushlarimga ham kirib chiqyapti. Bolam tirikligini bilaman men. Esingizda bo'lsa, joriy yilning 26 aprel kuni Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumanida joylashgan Sangardak daryosi bo'yida 2 yoshli bola yo'qolib qolgandi. Sharshara bo'yiga dam olish maqsadida chiqqan ota-ona farzandini bir necha daqiqa qarovsiz qoldirgan payt u g'oyib bo'lgandi. Oradan 3 oy o'tsa-da, bola hamon topilgani yo'q. Ichki ishlar hamda favqulodda vaziyatlar xizmatlariga qilingan murojaatlar natija bermagan. Oxir oqibat ota Ichki ishlar vazirining shaxsiy qabuliga kelgan. U Zamonuzga bergan intervyusida qidiruv ishlaridan norozi ekanini hamda tergov jarayonlari ochiqlanmayotganini aytgan. Surxondaryodan keldim. Bolam yo'q. O'g'lim 2024 yil 25 iyun sanasida tug'ildi. Salimov Zubayr. 2026 yil 26 aprel kuni dam olish maqsadida oilaviy borganmiz Sangardak sharsharasiga, dam olish maskaniga. Borganimizdan keyin bir soatdan keyin birinchi ovqatimizni yeb bo'lib, ayolim, shu yerda boshqa bolalar ham bor edi, bolamni oldida. Boshqa bolalar ham bor edi. O'ynab turgan chog'iga bitta ichida meni bolam yo'qolib qolyapti. Ayolim opasini соска sini olib kelishga moshinga borib kelyapti. 10 minut, 15 minutga moshinga borib qaytib kelyapti. Lekin u bolam turgan joyga, quruqlikka, hovliga juda ko'p odamlar bor edi. Dam olishga kelgan boshqa joydan ham odamlar bor edi. Lekin birorta bir inson ko'rdim degani yo'q. Suvda ham ko'rdim degan inson yo'q. Mana ko'r, МЧС xulosasi. O'qib ko'rishingiz ham mumkin. Bolamga tegishli birorta bir belgi chiqmagan suvda. Sangardak sharsharasiga. Ana shu masala bo'yicha kelganman. Boshidan oxirigacha bolam o'g'irlab ketildi deb chiqqanman. Hech kimga men bolam suvga oqdi demaganman boshidan oxirigacha. Faqatgina ichki ishlarni gumoni bo'lgan bu. Ichki ishlarni gumoni bo'yicha suvda qidiruv o'tkazilgan. Shu paytgacha mana ku ichki МЧС xulosasi ham bor. Mana shuncha yozgan arizalarim hammasida qidiruv davom etyapti, bo'ldi, boshqa narsa yo'q. 2026 yil 27 aprel kunidan 25 iyun kunigacha qidiruv ishlari olib borildi suvda. Suvda, quruqlikda, ariq bo'ylarida birorta bir belgisi chiqmadi. Bilmayman, bular nimaga asoslanib bolani suvga ketgan deb aytyapti. Bitta guvoh topyapti. Nahot ana shu 30 kilometrgacha bo'lgan odam, 30 kilometr uzoqdagi odam oldigacha oqib boradi-yu, lekin sharsharani oldiga shu yerda ekskavator ishlab yotuvdi o'sha kuni, soyni ichiga 20 ga yaqin ustalar ishlab yotuvdi, beton quyib yotuvdi. Nahot ana shular ko'rmaydi-yu, постоянно 2000, 3000 ga gavjum bo'lib turgan odamlar ko'rmaydi-yu, birontasi? Sharsharaga постоянно 2000, 3000 ga yaqin odam bo'ladi. 30 kilometrga borgandan keyin ana shu bitta inson ko'rib qoladi. U inson ham даже ichki ishlarga 100% bola ko'rdim deb aytmagan, odam ko'rdim deb aytmagan. Kiyimini rangini noto'g'ri aytyapti. Ana shunday narsalarni menga vaj qilib ko'rsatdi. O'g'irlab ketilganiga faktingiz bormi? Meni o'g'irlab ketdi deganda faktim yo'q, lekin men otalik hissim bor, otalik hissi bor, ana shu narsada tuyg'ular bor. Shu narsalar bilan men bolam tushlarimga ham kirib chiqyapti. Bolam tirikligini bilaman men. Agar bolam suvda bo'lganda, bu paytgacha shuncha 5000, 10 000ga yaqin odamni oldidan o'tadi, birortasi ko'rish kerak edi. Ekskavator ishlab yotgan joyga ustalar ko'rish kerak, именно soyni ichiga ishlab yotgan edi, ustalar ko'rish kerak edi. Quruqlikda ham birorta bir ko'rdim degan inson yo'q, suvda ham ko'rdim degan inson. O'sha kunlari 21 apreldan 26 aprel kechki soat 10 ta kam 10gacha bo'lgan kamera запись lari yo'q, ishlamagan kameralar. Ikkita javob beryapti, ikki xil javob beryapti. Sangardagdagi участковой ikki xil javob beryapti. Bitta javobi kimdir kamera o'rnatguncha kameralarni kabelini kesib yuborgan deyapti. Ikkinchi javobi, kanat ishga tushgan o'sha payt, o'sha kunlari kanat ishga tushgan, tok ko'p kelib, kameralar blogini kuydirgan. Bu jarayondan noroziman. Meni gaplarimni umuman inobatga olmayapti. Menga hech narsani 3 oygacha birorta qidiruvdan menga ochiqlamagan hech narsani. Tergovchini ham oldiga borganman. Boshqa joyga ham borganman. Ichki ishlar o'ziga ham borganman. Axborot xizmatiga ham necha marta murojaat qildim. Ma'lumot beringlar menga, nima bo'lyapti? Tergov jarayonini aytinglar deb. Birorta ma'lumot bergani yo'q. Sariosiyo tumanida o'zida ikkita bola yo'qolyapti. Meni bolam 26 aprel kuni yo'qoladigan bo'lsa, 21 may kuni Muhammadjon, 12 yashar Muhammadjon maktabga borib, maktabdan chiqib uyiga qaytguncha постоянно borib kelib yurgan yo'lida yo'qolyapti. Bitta kameraga tushyapti, ikkinchi kameragacha bormayapti. Uni ham suvga deb, suvga shu kungacha oqtardi. To'palang suv ham bordi, 3 marta quritib ko'rdi. Birorta bir belgisini topgani yo'q. Qachongacha yosh bolalar yo'qoladi? Qachongacha topolmagan, izini topolmagan narsamizni bedarak deb дело sini chekkaga surib qo'yamiz? Izlash kerak. Uni, yosh bolalar yo'qolib ketyaptimi? Oxirigacha olib borish kerak bu narsani. Qachongacha mana shunday ota-onalar zor bo'lib qaqshab yuramiz? Mana qo'limda shuncha xatlar bor, birorta lekin o'zgarish yo'q. Mana hamma xatlar, mana shuncha qog'oz setka bilan yuribman. Surxondaryodan mana shu qabulni eshitib, e'lon chiqqandan birdan uyimdan chiqib yetib keldim. Hali uxlaganim yo'q 2 kundan beri. Ayolim ham mana shu yerga yurib. Gumonim именно bolam yo'qolgan vaqtga to'g'ri kelyapti. Bir ayol kishi onasini ko'rgani kelyapti. Qo'lida sumka yo'q. Yozda kunida palto, oyoqda etik. Onasini ko'rgani kiryapti uyiga. 9 minut o'tiryapti. Qaysi qiz onani ko'rgani keladi, 9 minut o'tiradi? Yana 9 minutdan keyin katta ryukzak sumka bilan qo'lda равномер qilib, bir chap qo'lda paltoni olib ketyapti. O'ng qo'lda katta sumkani olib chiqib ketyapti. Lekin tergovchilar menga mana shu narsani ham, sumkani ham ekspertizaga berdik deyapti, ochiqlamayapti. Ayolni uyiga endi bilmayman, menga ochiqlanmayapti. Kirdik deyapti, boshqa narsa ochiqlanmayapti, hech narsa menga. Hanuzgacha sir bo'lib qolyapti. Nimaga ochiqlanmayapti desam, tergov siri. Man 3 oydan o'tdi, 100 kun bo'ldi. 26 apreldan beri bir og'iz hol ishlaganim yo'q. Kirmagan joyim qolmadi. Viloyatimiz hokimigacha kirib chiqdim. Uyimda 3 ta nogironim bor. Man mana shunday ko'chama-ko'cha yuribman. Mayli, qolgan narsalar kerak emas. Hammasi bolam topilsa bo'ldi menga. Bolam topilsin, bolalar yo'qolishi to'xtatilsin bo'ldi. Yana bitta gumonim bor. Bu yerda 2 kundan keyin bolamni соска si suvni yonboshidan chiqyapti. 2 kungacha 500 ga yaqin odam, ko'ngillilar, o'zimizni qarindoshlar kelganmiz. Qonni o'tganmiz, ana shu joydan o'tganmiz. Biz o'tirgan joydan где-то 300 metr pastdan chiqyapti соска. Nahot соска chiqqan suvdan тапочка si chiqmaydi, probka тапочка si? Yo biror bir kiyimi chiqmaydi. Azizlar, kimdir ko'rgan bo'lsa, kimdir o'sha qidiruv ishlarida qatnashmoqchi bo'lsa, iltimos qilardik, befarq bo'lmasdan kelishlaringizni yoki mana shu narsalarni tarqatib turishlaringizni videolarni befarq bo'lmanglar, rozi bo'lsangizlar.